Юртымызда Вакиллар палатасы азосы Трент Келли башчылыгындагы Америка Кошма Штатлары Конгрессынын делегациясы мехмон болуп турупту. Ташриф доирасында катор учурашуулар белгиленген. Максат Өзбекстан ва Америка Кошма Штатлары мунасабатларынын хозырги холаты хамда истикболларын мухакема кылыш. Ижобий тенденцияларны канунчулук жихатыдан коллап-кубатлаштан ибарат. Мухбурларыбыз жойлардан хабар кыладылар. Узбекистан ва Америка Кошма Штатларнинг хамкорлик муносабатлари кейнг кўлам касб этиб, стратегик шериклик алоқалари юксак даражага кўтарилмоқда. Мамлакатларимизнинг миллий манфаатлари, ижтимоий иқтисодий тараққиёти, жаҳондаги нуфузи юксалишига хизмат қиладиган бу алоқалар ўзаро дўстлик, мустаҳкам ишончга асосланган хамкорлик негизида тараққий этмоқда. Ўзбекистон Республикаси Олий Мажлиси Сенат Раисининг биринчи ўринбосари Содиқжон Сафоев ҳамда Америка Кошма Штатлари Конгрессининг Вакиллар палатаси аъзоси Трент Келли бошчилигидаги делегатсия Азолар ўртасида ўтказилган учрашувда айни жиҳатларга алоҳида эътибор қаратилди. Суҳбат давомида ҳамкорликнинг барча юнолишлари бўйича дўстона муносабатлар, шу жумладан парламентлараро алоқаларни янада мустаҳкамлашга катта аҳамият қаратилаётгани таъкидланди. Шунингдек, икки томонлама савдо-иқтисодий, инвеститсиявий ҳамкорликнинг бугунги ҳолати, уларни янада чуқурлаштириш истиқболлари юзасидан ҳам фикрлар алмашилди. 2017-2021 йилларга мўжаланган ҳаракатлар стратегиясини амалга ошириш доирасида юртимизда Борлетген кейнг кўламли ислоҳотлар ва янгиланишлар Америкалик қонун ижодкорларининг юксак баҳосига сазовор бўлди. Бизнинг давлатларимиз ўртасидаги мулоқотнинг ривожланишида парламентлараро ҳамкорликнинг аҳамияти жуда муҳим. Бу алоқалар Ўзбек-Америка муносабатларининг муҳим қисми ҳисобланади. Бундай ўзаро ташрифлар сони янада ошади деган умиддамиз, чунки тўғридан-тўғри мулоқотлар икки томонлама алоқаларнинг ривожига ижобий ҳисса қўшади. Hozir kunda Oliy Majlisga hokimiyat organlari faoliyati ustidan nazorat o'rnatish vakolati berilgan. Saylovchilarning muammolarini to'g'ridan-to'g'ri joyida hal qilish uchun senator va deputatlarning hududlarda o'z faoliyatini yanada jadallashtirayotgani mehmonlarda katta qiziqish uyg'otdi. Tomonlar Amerika Qo'shma Shtatlari kongressmenlarining O'zbekistonga tashrifi parlamentlararo munosabatlarni kengaytirishda muhim rol o'ynashiga ishonch bildirdilar. Hamda ikki mamlakat qonun chiqaruvchi organlari o'rtasida hamkorlikni chuqurlashtirishga o'ziga xos turtki berishini ta'kidladilar. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressining vakillar palatasi a'zolariga prezidentimizning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 72-chi sessiyasidagi hamda Samarqand shahrida bo'lib o'tgan xalqaro konferensiyadagi dasturiy nutqlarda ifodalangan O'zbekiston tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risida ma'lumot berildi. Shuningdek, parlamentlararo aloqalarni rivojlantirish nuqtai nazaridan O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari munosabatlarining istiqbollari, ikki tomonlama aloqalardagi ijobiy tendensiyalarni qonunchilik jihatdan qo'llab-quvvatlash masalalari muhokama qilindi. Uchrashuvda tomonlarni qiziqtirgan boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi. Amerika delegatsiyasining tashrifi dasturidan yurtimizning madaniy hamda tarixiy obidalarini tomosha qilishlariga qaratilgan tadbirlar ham o'rin oldi. Kunning ikkinchi yarmida mehmonlar vatanimizning tarixiy obidalaridan biri hisoblangan Hazrat Imom memoriy ansamblini ziyorat qildilar. Ushbu kompleks bilan tanishuv chog'ida delegatsiya a'zolariga Sharq qo'lyozmalarining boy kutubxonasi haqida mutaxassislar tomonidan qator ma'lumotlar berildi. Mazkur kutubxonada 30 mingdan ziyod, jumladan ular orasida 2 mingga yaqin noyob kitoblar mavjud. Eng muhimi kutubxonaning maxsus xonasida namoyish etilgan muqaddas kitob mashhur Qur'onning Usmon mushafidir. Amerika delegatsiyasi ushbu majmua ajoyib taassurot qoldirdi. Hazrat Imom jome masjididan so'ng keyingi tashrif manzili akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tadqiqot instituti bo'ldi. Mazkur dargohning urug'chilik va daraxt ko'chatlarini o'rganish hamda tajriba o'tkazish laboratoriyasi bilan tanishuv mehmonlarning O'zbekiston qishloq xo'jaligi borasidagi bilimlarini oshirish imkonini berdi. Bu yerda ularga markaz faoliyati, agrotexnika, fiziologiya, biokimyo hamda ko'plab o'simliklarni tanlab olish va amalga tatbiq etish bo'yicha ilmiy ishlar, yangi tadqiqotlar haqida ma'lumotlar berildi. Delegatsiya a'zolari mamlakatimiz mutaxassislari tomonidan bog'dorchilik va uzumchilik sohasiga erishilgan ilmiy texnikaviy yutuqlarni e'tirof etdilar. Yurtimizda tarixiy va madaniy merosni asrab-avaylash va uni kelgusi avlodlarga yetkazish borasida olib borilayotgan samarali chora-tadbirlarni yuksak baholadilar.